Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Avvalambor xush kelibsizlar. Man Agrobankda mahalla bo'yicha ishlash bo'limi boshlig'iman. Misol, imtiyozli kredit olmoqchi bo'lsangizlar, mahalla loyihasi, biznesga birinchi qadam, prezident qarorining 312-sonli qarori bo'yicha imtiyozli kredit ajratamiz. Bizda mahalla loyihasi bo'yicha kredit 50 milliongacha limit, 50 milliongacha, bu 25%dan. Bu platforma bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bir 15 minutlik vaqtda bu, misol, ajratilish faqat kafillik bilan, sug'urta polisi bilan beriladi. Bu 5 yil muddatga siz biznesni rivojlantiraman desangiz, boshqa qandaydir bir o'zingizni bir tadbirkorlik qilaman desangiz, Agrobankka borib murojaat qilsangiz, o'sha imtiyozli kreditlardan olishingiz mumkin. Uning uchun birinchi o'rinda borib turib o'zingizni pasportingizni taqdim qilganingizda, plastik, birinchi o'rinda plastik ochishingiz kerak, plastikka tushadida bu. Keyin tadbirkorlik uchun 100 milliongacha 312, prezident qarori 312 sonli qaror, 100 milliongacha garovsiz kreditlar bor. Buni borib bir biznes qilaman desangiz, biznesingizni yanada rivojlantiraman desangiz, hisob raqam ochib, bemalol garovsiz sug'urta polisi bilan bemalol kredit ajratish olishingiz mumkin. Shuni eng kam foizi qancha? Eng kam foizi 20% hozirgi. Bu kimlarga beriladi? Bu yuridiklarga beriladi. Bunday jismoniy shaxslarga Jismoniy shaxslarga mana bu mahalla loyihasi, biznesga birinchi qadam bo'yicha 25% bo'lgan. Bu hozir juda qulay bo'lgan. Oldin bir hafta, 4 kun, 3 kun yugurayotgan bo'lsa, hozir borib turib katta mangiz toza bo'lsa, 10 minut, 15 minutga beriladi. Faqat bitta joyi bor, biriktirilgan mahallalar bo'yicha beriladi. Misol, boshqa mahalla bo'layotgan bo'lsa, bo'lmay, boshqa mahallada fuqaro bu yoqqa kelib uchrab turgan bo'lsa, maygovdan ko'rinadi birdan bugun o'tgan, boshqa kun, ularga nega ajratilmayapti? Misol, sizga keladi, men deb учёт ga qo'ydim dedi, bo'lgan voqealar, misol, masalalar bo'yicha, masalan, u bo'yicha erta maqsadsiz bo'ladida. Birinchi kun bank, prokuraturaga oshirish, boshqa qilsa ham, u yoqda eng qiziq mahallaga kelib taqaladi Shuni bu narsa. aytamanda. Shuning uchun eng asosiysi, hozir bu yoqda tushunmovchilik bo'lishi mumkin, hamma joydan olib kelib olsa bo'ladimi? Yo'q, mahalla, biriktirilgan mahalla bo'yicha kredit, shunaqa imtiyozli kredit ajratib olsa bo'ladi. Faqat 312 farqi yo'q, 312 qaysi mahalladan, prezident qarori 312 son qaror bo'yicha tadbirkorlik uchun qaysi mahallada turishingizdan qat'iy nazar 100 milliongacha ajratiladi.